Kanalımız obunachilari bu videomni tayyorlanmasdan chiqarib olman. Ovozimda kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Bu videoim krahmal haqida. Qani boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli qizlajonlar, opajonlar. Bugun sizlarga qandolatchilikda, pishiruvchilikda qanday mahsulotlar foydalansa bo'ladi va mumkin qaysi biri yaxshi ekanligi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tmoqchiman. Telegram kanalimda ko'p savollar berilgandi. Jelatin qanaqa ishlatsa bo'ladi, krahmal qaysini ishlatsa bo'ladi, xususiyatlari nimadan iborat? Va yana bir qancha savollar berib o'tishdi. Qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Birinchi navbatda krahmaldan boshlayman. Krahmal uch xil hozirgi kunda pishiruvchilikda, qandolatchilikda, tortlarga, biskvitlarga, kremlarga, ovqatlarga uch xil krahmal ishlatiladi. Har xil narsalar tayyorlashda ham uch xil krahmaldan foydalanamiz. Картофельный, мандазгина қогенді, яғни картошкалы крахмал, кукурузный крахмал, маккеджухорлы крахмал, ва гурунчлы крахмал, яғни гурунчлы ун дейлады. Рисовый крахмалдан фойдаланамыз. Қайсы бірі пішіручілейді көпро фойдаланады. Бұны ем ұтып, айтып ұтмақчыман. Ko'proq kukuruzni krahmal foydalaniladi. Nima uchun? Birinchi navbatda biskvitlarimizga ko'proq ishlatiladi. Ya'ni yumshoqlik, mayinlik, podyom beradi. Ya'ni ko'tarib, shishirib beradi. Ham urvoqlanadigan piroglarga ko'proq ishlatiladi. Urvoqlanib, uvolanadigan dona-dona bo'lib chiqishi uchun ham hidlari xushbo'y, yoqimli hid taralish uchun xizmat qiladi. Картофельный, картошкалы крахмал купинче кисельнеге. Мана бізе домашний кисель ішлатамыз. Бу мана анака магазина сатып алганы. Бунда купинче свойствасы анака берілген болады. Яни табиимиз хар хил красителлар ішлатылген болады. Яни болажонлар учун азгина аллергия қозғатышы мүмкін. Шу үчін өзіміз үйде тәйірлейміз. Суге крахмал ва компот аралаштырып кесіл тәйірлейміз. Картофельнеде ішлатамыз. Картошкалы крахмал көпінше гарнирлады, ауқатлады, соуслады, гошли мақсулатлады, гошли таумлады ішлатылады. Пішіручілі ішлатылмаген сабабы un ko'proq qo'shishga kerak bo'lib qoladi. Ya'ni tuxum qo'shayotganda, biskvit qilayotganda krahmal ko'proq qo'shishga to'g'ri keladi. Kukuruzni krahmal qo'shsak, kamroq ishlatamiz. Unda hamda kaloriyasi ham kamroq bo'ladi. Hamda kartofelni krahmalda hidi sal boshqacharoq chiqadi biskvitlarda. Guruchli krahmalga kelsak, guruchli krahmalni blenderda, guruchni blenderga sovib olib, maydalab olamiz, uni shaklda chiqadi. Bu albatta go'shtimizni marinovka qilgandan so'ng ustini unga emas, guruchli krahmalga yoki kartofelni krahmalga belab olib pishirsangiz, yanda yupqaroq, ham qasir qusurli bo'lib chiqadi. Ham mazza beradi bu. Kaloriyasi kuchli bo'lgani uchun ham ozdiruvchi xususiyatga ega. Uchalasi ham ozdiruvchi xususiyatga ega. Gluteni bo'lmaydi, ham kimyoviy, tabiiy ravishda olingandagi hisobligi uchun undan pastroq turadi. Ya'ni unni o'rniga ishlatsa bo'ladi guruchli krahmalni. Iloji boricha ovqatlarimizga sous tayyorlashda, garnir sifatida nimaki suyuq narsa tayyorlamoqchi bo'lsangiz, quyuqroq qilmoqchi bo'lsangiz guruchli krahmalda ishlatinglar. Hamda foydali, ham to'yimli bo'lib, yumshoqqina chiqadi, ham mazza beradi. Yana bir muhim qoidani eslatib o'tmoqchiman. Qaynagan suvga krahmal solgandan so'ng qaynatishga qo'yilmaydi, sababi o'zini foydali xususiyatlarini yo'qotadi. Buning uchun qaynagan suvga yoki sutga
sovutganda yaxshilab aralashtiriladi. Aralashtirilgandan so'ng solinadi. Alohida o'zini qaynatib ishlatish mumkin emas. Yana piroglarga, tortlarga ishlatishdan oldin albatta kraxmalni suvga emas, sutlik yoki kefir, smetana, qaymoq, qatu qanaqa suyuqlik bo'lsa, quyuq shaklda bo'lgan bo'lsa, o'shanga qo'shib aralashtirib, keyin ishlatish lozim. Shunda bunda xususiyatlari yo'qolmaydi. Men oldin krahmal ishlatmasdim biskvitlarimga. Hozirgi kunda 2-3 yil mobaynida turetskiy biskvitlarmi, shifonmi, qanaqa turli biskvitlar bo'lsa, har doim kukuruzni, ya'ni makka jo'xorli krahmal ishlataman. Sababi PP moddasiga vitamini bor, ham anaqa ozdiruvchi. Ham anaqasi pastroq yuradi, kaloriyasi pastroq yuradi, ham to'yimli bo'lib mazza beradi, yumshoqlik beradi, ham urvoqlanib ketadigan i biskvitlarimizga mayinlik chiqarib beradi. Shunga e'tibor berish kerak, oshib chiqishiga hamda mayinlik berishiga. O'sha uchun hamma pishiruvchilar, menimcha o'ylayman, kukuruzni krahmaldan, ya'ni makkajo'xori krahmaldan ishlatishadi. Qolganlari esa boshqa suyuqlikligi, ya'ni ovqatlarimizga ishlatishimiz mumkin. Kremlarga asosan kukuruzni krahmal, korjlarimizga kartofelni bilan kukuruzni krahmal ishlatish mumkin. Korjga ishlatganda anaqa, ya'ni vazdushnilik beradi hamda urvoqlanib qisir-qisir bo'lib chiqadigan bo'ladi. Yupqa siloy pishirgandan so'ng o'z kartofelni krahmalni hidi chiqib ketadi. Shu hisobga ishlatish mumkin yupqalik xamirlarimizga mumkin. Agar siz bilmagan savollar bo'lsa, albatta kommentariy yozib qoldiring. Qanday xato qilgan bo'lsam, albatta bunda ham o'z izohingiz qoldiring. Qo'shimcha ma'lumot bermoqchi bo'lsangiz ham kommentariy yozishni unutmang. Keyingi darsimizda желатин haqida ma'lumot berib o'taman. Agar yoqqan bo'lsa videomiz like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.